Ota bir normallik qiz qolmadi. Ha, endi normallisi uchraydi. Nenormalli uchraydi-da. Bunaqa demang ota. Qara. Gapni ko'paytirma. Ana o qizni ko'ryapsanmi? Ha? Bir o'zi yolg'iz o'tiribdi. Qara, shu qiz bilan tanish. Balkim seni baxtingdir shu. Ha? Ota, boya aytdim-ku, bu ham normalliga o'xshamaydi. Mana men bir 40 minut, 1 soatlardan men kuzatdim shuni. Kelib o'tirgandan buyon shu qo'lidan telefon tushgani yo'q. Hech shu ko'nglim chopmayapti-da shunga ota. Gapni ko'paytirma. Tanishtirib qo'yaman. Yur. Yaxshi o'tiribsanmi qizim? Yaxshi, rahmat. Yoshing nechida? Otaxon, qiz boladan yoshini emas, telefon raqamini so'raydi. Eshityapsanmi? Baraka top. Bu turmushga chiqqanmisan? Ha, yo'q otaxon, turmushga chiqqanim yo'q hali. Shu desangiz, bir normalniy uyim joyim deydigan yigit yo'q. Bo'lmasa, bunday qil qizim. Mana u Qoravoy meni jiyanim. Shunga turmushga chiq. Otaxon, nega men jiyaningizga turmushga chiqishim kerak ekan? Bu nenormalli. Sen nenormalli. Ikkita nenormalli oila qursalaring zora bir normalni tug'ilsa. Bo'shashma. Gaplash, tanishib ol. Voy,